dasturimiz davom etadi joriy yilning o'n beshinchi noyabridan o'n beshinchi dekabriga qadar yurtimizda o'tkazilayotgan yong'in xavfsizligi oyligi yong'inlar bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishga qaratilgan keng qamrovli chora tadbirlarni o'z ichiga oladi shu maqsadda jizzax viloyatidagi barcha korxona muassasa va tashkilotlar shuningdek aholi turar joylarida yong'in xavfsizligini ta'minlash ishlari olib borilmoqda oylik doirasida jizzax viloyatining barcha tashkilot va idoalri rahbarlari ishtirokida yig'ilish o'tkazilib, unda jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'ining yong'in xavfsizligi oyli davomida amalga oshirilayotgan chora tadbirlar va yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar xususidagi ma'ruzasi tinglandi. Shundan so'ng hududlardagi o'rganishlar davomida ijtimoiy soha ob'ektlari, ko'p qavatli uylar va shaxsiy aholi yashash xonadonlarda aniqlangan kamchiliklar muhokama qilinib viloyat hokimi fuqoro muhofazasi boshlig'i tomonidan kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etish bo'yicha topshiriqlar berildi shuni alohida aytish joizki kuz qish mavsumida mamlakatimizda favqulodda vaziyatlarning ichida eng ko'p qayd etiladigani bu, kus eti yani bu yong'in hamda tabiiy va is gazdan zaharlanish holatlaridir bunday holatlarni oldini olish kamchiliklarni bartaraf etish borasida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va hududgaz jizzax gaz sanoati filiali xodimlari tomonidan aholi xonadonlarini ko'rikdan o'tkazish bunda asosan mahallabay ishlash tizimi orqali qizil va sari hududlarga katta e'tibor qaratilmoqda ushbu hududlarda aniqlangan qoidabuzarliklarni bartaraf etish uchun muddat berilgan uylarda qaytadan nazorat ko'riklari o'tkazilib borilyapti bugungi kunda jizzax viloyatida yong'in xavfsizligi oyligi doirasida ijtimoiy soha obyektlari va aholi turar joylarini kuz qish mavsumiga tayyorlash fuqarolarning is gazdan zaharlanish gaz va havo aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq noxush holatlarning oldini olish borasida o'n uchta shahar tumanlarida ellik ikkita ishchi guruhlar tuzilib tuzilgan guruhlar tomonidan uy joy mulkdorlari shirkatlarida mahallalarda ko'p qavatli uylarda va shaxsiy aholi turar joylarining yong'inga qarshi holati tekshirib chiqilib fuqarolarga yong'inga qarshi yo'riqnoma va eslatmalar tarqatilmoqda